Inson hayoti davomida ma'lum bir jinoyatga qo'l urishni va buning oqibatida ozodlikdan mahrum bo'lishni istamaydi. Ammo ba'zi holatlarda jinoyat ko'chasiga kirayotgan inson uning oqibatlarini bilsa-da, bu yo'ldan voz kechmaydi. Ma'lumotlarga ko'ra, turli ko'rinishdagi jinoyatga qo'l urayotganlarning aksariyati zararli illatlar, ya'ni spirtli ichimliklarni iste'mol qilishi oqibatida jinoyat sodir etar ekan. Toshkent viloyatida ham ana shunday ichkilik oqibatida mahalladoshini tosh bilan urib, ming afsuski uning o'limiga sabab bo'lgan fuqaroga sud hukmi o'qildi. Jarayonda bevosita ishtirok etgan muxbirimiz Dilobar Xoliqova bizga ayni damda sud zalidan ma'lumot beradi. Kimdir ushbu panjara ortiga bilib, yana kimdirlar esa bilmay jinoyat sodir etib kiradilar. Bugun panjara ortida o'tirgan ushbu fuqaro Bijjanov Nurjan esa mast holatda tosh bilan o'z qo'shnisini urib, uning o'limiga sababchi bo'lgan. Bugun esa O'rta Chirchiq tuman sud binosida ushbu holat yuzasidan sud majlisi bo'lib o'tdi. Soliqqa qarshi qaratilgan jinoyatlar turkumiga kiruvchi qasddan badanga og'ir shikast yetkazish va jamoat tartibiga qarshi qaratilgan jinoyatlar turkumiga kiruvchi bezorilik jinoyatlarini quyidagi holatlarda sodir etgan. Joriy yilning 3-iyun kuni taxminan soat 23:00 Guliston mahallasida ayblanuvchi Bijjanov mahalladoshlari Shermanov Muzaffar hamda Turdiboyev Qudrat bilan haddan ziyod spirtli ichimliklar iste'mol qilib, ayni uyga qaytar chog'i o'zaro janjallashib qolishadi. Ayblanuvchi Bijjanov Shermanovning haqoratli so'zlariga chiday olmay, unga qarata tosh otadi. Tosh esa jabrlanuvchining bosh qismiga tegadi. Ularni to'xtatishga uringan Turdiboyevga qarata ham ayblanuvchi tosh bilan hujum qilgan. Haqorat qilib urgandan keyin, so'kkandan keyin, jahlim chiqqandan keyin tosh olib otdim. Kuchim yetmasdi unga. Mendan 3 barobar katta odam edi. Sudga taqdim etilgan ma'lumotlarga ko'ra, Shermanov Muzaffar bosh qismidan olgan jarohati bilan o'z uyida qolgan va voqea sodir etilgan kunning ertasiga vafot etgan. Voqeada berishga so'rayman. Odam o'lib ketyapti So'nggi pushaymon o'zingga dushman deya bejiz aytilmagan. Bir odamni joniga azor berganim uchun qilgan ishimdan mingdan ming pushaymonman. Mast holatda amalga oshirilgan ushbu jinoyat sabab bugun bir oilaning 3 nafar farzandi yetim qoldi. Jinoyatga esa jazo muqarrar. Ayblanuvchi Bijjanov Nurjonga esa sud hukmi o'qildi. Bijjanov Nurjon Abdujabbarovichga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 59-61 moddalariga asosan tayinlangan jazolarni qisman qo'sh yo'li bilan uzun kesil 7 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin.